السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. احسن سلام. یاسم سالو لرزی. یاسم مشکورات میشه اکم آقا بلوگر. نه یاسم یاسم. تو زمان تو نمیدونم سوالی نیست. رحمت. نیاز کلا باشم یاسم لعنت دانو. یه رلازه گفته خدا برای کی تو پیش میشالی. بالایی که باشه خسته آن نمیدید. از ویستان سپاره تا هم من فرزند تو چنین شالی جان کشور اتیالنی گفایی نه. او بونگو تشکر دیگه نرسم از کو بالانه. ایتی او بخالت ایچی تو کم باشه باش کم باشه bu balnitsaga yotqizish kerakda opa bolani balnitsaga yotqizib uni davolamasa ertaga xudo ko'rsatmasin bir nima bo'lib qolsa nima bo'ladi opa ana balnitsada ichini to'kib tashlagan deb doktor aytganmi ha nima degan mana bu Shuhrat ham eshitsin ha anaqa 16-nikini aytgan manaqa degan birinchi mana 5-chi balnitsaga yotqizgan paytimda olib borgan paytimda ja bunchalik emas urilgan ko'kargan boshqayu endi ja man bir hozir videodagi anaqa emas edi u hech qanaqa santaj piar grim emas 100% lekin dabdala bo'lgan qo'llar qaltirab titrab ketyapti bu уже ruhiy kasal buni bet nervologический детский bo'lgan bilan говорят ketyapti zilolan salom degan doktor unaqa emas bu уже ruhiy психический ya'ni pionerskiy borku o'shanaqa уже bu bola bu nima deyotganini bilmaydi bir gal aytadi bir gal tuxonadi bir gal aytadi bir gal boshqa qiladi shunchalik qo'rquv stress zulm o'tkazilganki bu qaltiroq qo'llari manaqa bo'lib ketyapti boshqa bo'ldi o'shanda ham yotqizildi bu xullas nervologический hozir kasal emas bunda umuman miyada o'zgarish вообще psixiatriy narsa ketyapti bu shok bo'ldi dedi и erta yotildi bir kun yotdi boshqa bo'ldi bittalik lyuks palatada yotdi Madina opamni syomkaga deb ketgan boshqa qilgan bola o'zi qarovsiz qolgan shuni orasida kelini kelgan o'sha olijamol ishqabda yana bolani ertan bostirib indani kimlar bilandir katta katta bolalar bilan kelib erisiz lekin sanjarsiz ertan olib chiqib ketilgan shu orada menga telefon bo'ldi bu endi как mana типа bir ikki oycha boshlanishidek gap telefon qilyapti mana shu yo'q bola yo'q boshqa mana aytdim-ku sizga anaqa otabek yo'q bola man bipsiya qilishimni ham bilmayman mana yotqizing ikki kunlik bola hech qayerda yo'q o'zi o'zi bolnitsadan chiqib ketgan na bipsiya qilishimni bilmayman boshqa kallam ketadi bolnitsani bolasi ketganda o'ldirib ketib bir nima bo'lsa qanaqa manga boshimga baloni san yotqizing degani rosa glavrach bu ko'rdi manga oldilariga borib kechirim so'rab boshqa qilib man vaziyatni endi ular kriminal qilmasdan yaxshi tarafga qilib sekin tushuntirib chiqib ketding yotish xohlamaganda bola yo'q yo'q deb endi mana kecha man bir opa o'sha tashadiyu o'rischa gapirgan tatar hadisa umarni o'sha hadisa qilingani bu ya'ni miya chayqalik patrsena deganizi buni jigar pochkasigacha lechenie qilish kerak bu bolada o'sha daraja pochka jigar o'sha ketgan hamma yog'i ezilib ketavergan общий травма bu bolada и aytyapti esigan bo'lsangiz ana videosida ham hamma yog'ida urilgan narsa bu kecha bugunniki emas давно bu o'sha mana bu ichki bo'lgan ekanda oldindan ichi to'kib to'kib chochib chochib ketgan yuzidagi anaqa narsa bu свежий narsa deyapti tushunyapsizmi endi man даже mana sizlarga agar uni полный роз yoritib boshqa qiladigan bo'lsangiz hozir даже man endi o'zim televideniyada necha yil ishlaganim uchun hamma mani shartnashirat bo'lganicha anaqalar ham qilib tashlayaptida otabek nima deydi televideniyani odamlari anaqalari anaqa berib yuboring gazet jurnal bilan darakchi sira anaqa qilib tashlaydiku вообще qilib tashlayapti ana uskasting gruppa gruppalari bir balolarimizni anaqa qilib yotishibdida man endi hozir вообще anaqa bo'lib qoldim nima iloji boricha olmaslikka iloji boricha anaqa qilib yotibmanda chunki hozir bitta anaqa bo'lguncha ha bitta hozir chiqib olsin hamma yoni aylantiramiz o'zimiz bitta chiqib olsin bular topish kerak hozir shunda madina opa ham yo'q o'g'li ham yo'qmi shunda hozir ha endi keyin man anaqa narsa dedim man hozir yordam beraman dedilar Shohida Ismoilova hozir endi Hamza teatrini ayollar uchun zam direktor lavozimidalar bordim Fathulla akam yo'q ekanlar zam direktor Botir aka Madina opamni kursdoshi bo'lgan yaqin bo'lgan Fathulla Masudov u Botir aka hammasini bilsangiz kerak zvezdalar Botir aka telefon qilib chaqirdilar o'zi mana anaqadan keygan man siz tashlab ketdingizu anaqa qilganingizdan keyin telefon qilganlar menga qayta qayta Botir aka chiqyapti endi ko'p ular bilan yaqinligingiz bor o'zi bilmayman endi anaqa deb kinoga tushirib bering deb iltimos qiluvdim o'g'limni o'sha bo'lsa kerak deb so'yinib boshqa qilsam qayerda yuribsanlar boshqa ishga nima to'polon qilyapsanlar qayerdasanlar u yog'iga
Mashaq oki u shuni anaqa deman hozir ana xudo deganman deb mashaq bir ko'rib ketib yotdim siz oki dedim hazil qilasizdan hatto sa mashaq bo'ldi tez kirging u dedi. Borsam botirib ushan oki mashaq mashaq nomidan menga qara u mashaq tilim chalinmay keyin qoldi yu dedim navaramgacha ko'rib qoldi shu ko'p qolgan bo'ldi. Kechasi bilan uyqu yo'q nima balo ketyapti yo'q an to'g'risini aytib yo'q. Sen halasan, sen kişiye hem kegensen, uçken günü hem şut değilin, gündüz şut desen, tiyatr desen, o budu deşediler. Kegin maşnaka dedim, sülü bülü boşakına şeyler dedim, maşnaka nasıl bu kit atı dedim, okey, bile yordam veriş gereği dedim. Fatkalı kemallar iki atı dedim, veriştir sıratı da salana kısıl dedim. Madifem bir yordam gereği dedi, yok diyorsam. Maya qarib kechiriydi o'sha men ko'rmadim boshqa qilmadim lekin shunaqa gap bo'lib ketdi boshqa bo'ldi deb. Keyin men Madina ummatalab telefon qilib boshqasidan telefonni bir marta oldi yig'lagan ovozda keyin polni o'chirilgan bo'ldi. Nima uchun nechchi desam 5:15 deyapti ular ham. Faqat 5:6 dan keyin telefon o'chdi. Kechiga gap. Nega anaqa desam, qarachi men anaqaga rolga bora olmayman o'zi desam syomka bu anaqa teatr boshlanish kerak men desam bosh rolda bo'lishlar kerak dedi kecha qo'rqib bora olmayman boshqa qila olmayman chunki teatrda obedgacha madiy bo'lgan lekin o'sha 4-5 dedi ozgina anaqadan keyin yetti 4:30 chiqib ketdi deyishyapti ko'pchilik de nima qilish deydi undan desam ertaga yana rolik yangi tashaladi qarang grimyorni edi boshqatdan rolik olingan ekan anaqa grim qilib qoroz kiyimini kiyib olib mana grim qorozman degandek qilib ham qiluv qilib tashlagan buni imini olib kelib buyurgan sanjar buyurganki san shunaqa qilasan deb olib kelib teatrda madinapan bilan kecha obedda qo'rqitib shu narsani qildirishgan kelinlari ham shu yerda bo'lgan ekan uni hammasidan oldi bu qarang o'zi teatrda o'ynagan bola edimi bu teatr meatr san'atga qiziqadigan bolami o'zi umuman chiqmaydi umuman televizorga chiqmaydi televizorda umuman bu faqat internet jinnisi telefon balobatlari hech nimaga chiqmaydi u mani bolam mana shu mana ko'rdingiz o'g'lim bezovta cho'ka telan reklama qilgan bola endi har qalay hozir mana yuzlariga toshman bo'lib ketdi nu rol o'ynaydi teatrda kela boshlovchi o'sha yuzda bola bu qiziqmaydi san'atga umuman chiqmagan opa bu masalada qarang bu o'zi nima bo'lyapti qanchadan beri davom etyapti undan tashqari maqsad nima xohlashyapti bu kichkina go'dakdan maytabman voy yo'q go'dakdan nima xohlashyapti bular nima uchun bu darajada vahshiyona ish qilishyapti buni maqsadi bularda bo'layotgan narsani основной narsasi bu uy joy mol talash uyni o'ziga olib olish mashinani o'ziga olib olish bu birovni nima deydi boshqa o'gay ona bir o'gay otani bolasi bo'lib buni hozir otasi yo'q yetimcha bo'lgani uchun buni xo'rlash наказание и ikkinchidan hujum ataki bu o'sha imini kelin dedim o'sha hujum sifatida anaqasi bo'lyapti trenerni gapirdiz qarang trenerni aytdingizku trenerni trenerga topshirdiz podolga tiqqan trenermi shu nima edi trener ha trener bola trener bolani ham ikkita o'g'li bor u o'sha sportsmen черный поезд degan endi nima bo'yicha черный поезд bo'ladi qarating qaralgur taekvondo bu anaqa nima deydi ana oka bormilar oldingizda hozir ha shu yerdaman shu yerdaman opa o'sha yerdan eshityapsizlar mana ularda mana endi man umumandan yurolmay tushunmaymanu anaqa как manaqa bo'lgan birinchi olib chiqib ketish maqsad o'sha 20 kun oldin buni o'sha dadili birinchi udarni urilmasligidan oldin manaqa bo'ldi madepam telefon qildilar manga yordam bering sanjar ani iflos gapiga kirib bolani olib chiqib ketdi dedilar qayoqqa olib ketib qoladi jinniromisiz deyapman o'zi mana kriminal bo'lib ketdi oradan bir hafta o'tib yana shunaqa bo'lyapti nima bo'ldi yana opa dedim aytdimku yana uyiga bordim uyda bordi o'tiribmiz desam olib chiqib ketdi mirfayz yo'q kim olib ketdi haqqa olib ketdi to'g'risini ayting manga dedi man hozir mentasi qo'yib tashlayman boshqa desam endi nimasini qilasiz jinnimisiz o'zimni bolam olib chiqib ketgandan keyin deydi u uni tarbiyasiga qilmayapti maktab kriminal qilib tashladi u yog'iydi bu yog'iydi balo battar sanjar urib boshqa qilib bolamni yulib oldimdan olib chiqib ketdi dedilar uyda olib chiqib ketdi deb qo'ng'irab yig'ladilar uyda mani quchoqlab olib chiqib ketdi bolamni olib beringlar bolamni olib beringlar dedilar manga endi qarang u bolalaridan bu bolalarini qanaqa olib beraman o'zi man ahmoqman o'sha paytda man sizlarni nima deydi tanib eshitganman sizniku lekin qayerdan bilaman bunaqa narsani anaqa qilolmas edim o'zidan o'zi tomdan turishganda bu dadada gapirolmasiz endi man birov oilasi boshqa ha birovni oilasi tem bo'lar endi ko'ryapti ildiz otib ketgan buni tez tem bo'lar jigarlarim tegmasi ketyapti qarindosh bo'lsam begona bo'lganda deyuborardim bo'lyapti и ikkinchidan ketdima ket mani problemasini hamma narsasini man hal qilib beramanmi ha bo'pti dedim bolangiz nima o'ziniki oka ukani olib ketibdi jinniromisiz o'zizni borsang madinani to'ppa qo'yib qoling shu bilan bir haftacha madinapam yurdilar ketdilar farg'onaga hamma teatr bilan bir hafta yurib boshqa qildi bir hafta ichida mirfayz buyoqda yuribdi
bitta o'zi uyda yolg'iz. Yarim kecha telefon qiladi. Opa jon, keling, qo'rqoqmi? Qonnim och. Uyda oniyam kim bor? Hech kim yo'q. Bir payt tashlab ketdi. Оказывается, uni kelinga tashlab ketganlar, majinpam ahmoq mashinaga, o'sha ojamoliga. U urar ekan, ko'chaga haydab borar ekan, ovqat bermas ekan. Kiyimlarni yechib olib qo'yar ekan, suv sira muzlar ekan, isitmachisini dori bermas ekan, boshqacha dorilar berib qo'yar ekan, uni bir payt hammasini yetardi. Kela. Faqat kelinga qarab o'tib tashlab ketganlar. Endi bu o'g'il o'sha stajyar ko'rinamang, tinmay ko'chada yuradi, to'g'rimi, pul topadi. Bu ham nima dedi, juda ham buyam xashaki bola emas, kichkina bo'lsa ham aytaman, u milliarder bola. Вообще puldor bola demoqchiman. O'zim shu olgan kichkina bo'lsa. Lekin xotinga qaram, xotindan qo'rqadi. Xotin uni oldi deb gubernator. Yo'q, qizig'i shuncha puldor, milliarder bola ekan, nima endi bu ukasiga uy qolsa, mashina qolsa, u bir narsa bo'lib qolmaydi-ku. Ey, shu darajada ham baxil bo'ladimi odamlar? Qolsa soat 8 da kechqurunmi? 8-9 da qilgan bo'lsa, kechqurun 12 gacha xuddi kechidagi qulamay chiqdim. 12 da telefon qilib boshlabdi. Kechdimmi? Men xulonman, unaman. Anaqa qadirsa, qachon bilaman, bir sayt sanjar olib ketgan, okasida dedilar, qo'yib qo'ydilar. Ha, bo'pti, okasida ekan, tinchlik ekan dedim, yana gapni yopdim. Оказывается, hech qanaqa okada bo'lmagan. Oka uje o'shani o'zida podvolga tiqib bo'lgan ekan. Endi o'sha paytda o'zida podvolga tiqib bo'lganmi? Ha, o'shani o'zida. Bu bilasmi, 2 oydan beri podvolda yashaydi. Voy, 2 oy. 2 oy. 20 kun boshqa podvol, 20 kun boshqa qavat. Boshqa joy. Yo, mana qanchadir davom etib yotdi boshida, imini u ham podvol. Lekin hozirgi yotgan joyi imini Yunusobodda 17-chi kvartal nima anaqa boru? Shahristanskiymi? Ha, Shahristanskiy. Ya nima dedi? Boyam bir balo degan. O'sha yerda dedi, bor anaqani joyi, bir payt aytgan gapi ham yozilgan. Men o'sha yerda bo'lgan. Etdi, ana nima deydi, kalamish palamish deb yotgan, bir qanaqada isi qolib ketgan astatka magazinni tegida podvol ekan. Zax boshqa muzdek joy degan. O'sha yerda Mirfayz anaqa qilgan. Endi boshida buni Domlaga berishgan, Domla kam topshirgan. Birinchi podvolga tushishidan oldingi Domlasi haqiqiy islomiy o'qitishi uchun bo'lgan Domla. Tushundingizmi? A bu keyingisi qo'shni trener bo'lgan. O'sha podestlar deymiz, lekin domim qo'shnimda o'radi. Men tanimayman, ko'rmaganman, lekin trener deb azal ko'p gapiradi. Keyin Madina ham o'sha trenerga bolani ko'p berib yubordilar. Bir payt qattata ketib toza olib ketishdi. Ha, qatta trener bolasi o'rtoq Mirfayz bilan u bilan olib ketdi. Mana boya qo'shnilari ham aytibdi, turinglar. Olib ketdi, boshqa mashinaqa deydi. Qolib ketdi, voy bolangizni qo'shniga ham berib yuborasizmi? Qanaqa bolalar yo'q deb. Endi yaxshi ko'radi, o'shalarga berib qo'y. Men hayron bo'ldim. Ha, bo'pti. O'zi unaqa yaqin odami bo'lib boshqa bo'lgan bo'lsa, siz vaqtingiz bo'lmayotgan bo'lsa, kelinga ishonchli bo'lgandan keyin mayli, qo'shnimdan ko'ra predelni deb yuborib, bolani qarayotgan bo'lsa kerak. Boshqa. Ha, normal dedilar. Hech dedilar o'zlari mayli. Keyin yana orada yurdi, 3-4 kun bosib, yana bitta bomba bo'lib ko'tarilib qo'yishadi. Yana o'sha nima yana kerak deb qolaman. Ha, boshqa. Voy, mashinadan qana balo o'tib teatrga yetib keling, mahmi yo'q. Ketdim teatrga bolani olib qo'yadi. Subh qor yog'ingan kuni. Bilmayman, nechinchi bu noyabrmi? Yo'q, noyabr. Shu noyabrlarni oxiri paytida. Bo'lgan. Ha, bordim. Teatrda bor boshqasa, xonada o'tiribdi o'zani. Alohida xona bo'ladi hammasida. Ha, opa unda obida boshqatsa, mamani balobatlar, vafsha qilmasa bo'lmaydi, boshqa qilmaydi ulardi. A bo'ldi, yotqish kerak. Bo'ldi, yotqizdik. Bu yana ikkinchi ahvol. Bu 16 da bo'lgan narsa. Tap-tap qilingan, urilgan tepirgan bo'lsa, yana ertaga qochib ketilgan. 16 da 2 marta vizis bo'lgan. Qutar tez bo'ladi 16 da. 5 da o'zi hozir bilasizmi, bu 5 da yotishi 5-ta yoki 4-chi marta yotishi bo'ladi 5-ta. Men o'zim yamni 3 marta yotqizdim, bir marta skori orqali o'ziga. Bu bolani bu basharasini makiyaj qilib qo'yib, boshqa qilib qo'yib, buni chiqarishyapti. Videoni ne u bola ham ana qila olmayapti. Bolani ham shu darajada qo'rqitib qo'yishganmi bilmayman. Bolachi, voy anaqa, o'tdi shoning, eshik taqillatib chiqib qo'yibdi-ku bola. Tiyvoribdi deb aytilaman dedim. Tiyib qo'yibdi. Madinpamni bo'yi o'sha mana azonda 5-ta bo'layotgan narsa 2:15-da qilishni boshlagan bo'lsa, biz siz bilan qancha azongacha mana bu narsa bo'lib ketdi-yu, o'tirib chiqdingiz. Hamma 5:15-da azondi, o'sha nomal saytda anaqa bo'lyapti. Madinpam o'zlari telefon qildi. Boshqa nomerlar nima? 888. Ha, opa tinchlik nomidan. Siz pulni gapaman, qattasiz, erizni jo'natib yuboring, mahromni jo'natib yuboring, yo'q. Qayerga jo'nataman? Uyga qattasiz, uydaman. Nima qilish kerak, tinchlikni nomidan telefonga gapaman, telefon ulab qo'yilgan, anaqaga.
Bizdan hamma gapimizni eshityapti, o'ylab gapiring, o'ylab gapiring. Bo'ldi opam, nima yordam, nima qilsam bo'pti. Ulangan deganlarni bir kichik o'g'lim bilasizki, Madinaga telefon qildim. Madina, срочно скорый kerak, давай, anaqa kerak. Birizga qoring, birizga chiqing, давай, давай, bo'ling. Bo'ldi dedi, u tap-tap qilib tashadi, скорый bordi, men bahval deb ketdi. Militsiya qildi bo'lsa qilsa, militsiya yana telefon qildi bir soatdan keyin. Qarang, bular kutini olib qochayotgan. Militsioner nimaga qo'shnilar buni mana Madina guvoh hamma narsasini bo'lgan narsani u bo'ldi bu bo'ldi bola man biydi man biydi hammasini to'ppa to'g'ri aytib yuboryapti. Teatrdagilar borib boshqa chetcha zazigalkalarni qo'lida o'rnilari turibdi. Qo'llari qaltirab ketyapti. Madina bolasi g'alatiroq bo'lib qolganmi? Nimani qilishyapti? Deb daje nechta aktyor aktrisalar to'rtta beshtasi eshitdi. Uni videoga olib oldi Madina. Qoldirdim aslida o'zi uchun deb. Atazatsiya uchun. Lekin u общем uni tanlayapti hamma. Bir xil vay bo'lmaydi anga dedi bir xillari. Короче, mana bitta ikkita bo'lmagan gap bo'lishmagan, grimdir, premdir qilishdi. Bilardi u deyapti, lekin bir 8 ta 9 tasi yotar ham, desetini bu PR emas, bu narsa, bu haqiqat, bu shokman, shokman deb tashlashdi. Ko'rasizmi? Abu haqiqatligini men o'zim o'zim boshqa qilganimdan keyin qanaqa deyman, ularni yo'q, sani men просто ularning fikrini bilish uchun bordim. Xudo xolisi topmasa bo'lmaydi buni, hozir bir balo boshlab anular bir nima qilib qo'ymasin bolani. U birizi uch etmaydi-ku yo'masa. Anaqa mana biz bordik, keldik, eshing taqillatyapmiz. Turibdi, aytyapti Madina. Taq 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 taq. Manda bor video ovozi. To'g'ri, u video anaqa emas, nima deydi? Ovoz ketgan. Ovoz. Taq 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 taq. Ochilmayapti. Oching, oching. Bolaga yordam uchun kelganmiz. Boshqa uchun ochganmiz. Biz anaqamiz, ko'ringdan keldik. Oching, oching, opajon. Madina to oching. Faiz bolam och degan so'zlarini yo'natib yuborgan. Sizlar eshigi distritin tap-tap darvoza. Mana zvanok, zvanok, mana eshik. Zvanok uje ishlamagan qilib qo'yishdi, osilib qoldi. Qo'li izi bo'lib ketgan, urtashgan odamlar hamma kelib ani. Va bu bo'lgan jurnalistga ketdimi bir balolar bo'lib ketdi, shu xolat kriminal. Isqab tushib ketgan darvoza demoqchiman. Keyin ochmagan uyda. Lekin skorey kelgan paytida, boshqa bo'lgan paytida distritin Mirfayiz i Madina ham o'sha 5-4 siz bilan azonda gaplashgan paytida distritin uyda bo'lgan ular. Uyda bo'lgan, haqiqatda ochishmagan kichiroq. Endi o'ziga chaqirgan odam biza borgan paytida posti pajar bo'ldi. Siz aytganingiz o'sha vaqtda bostirib borish kerak. Bularni uje ona bolani yulib etdan gum qilishgan bo'ladi. Ulgurib oldi, aytdimi, chiqib ketishga ulgurib qolishdi, deylar. Ayoli. Men borib chaqirganida, men aytyapman. Masalan, bu kelyapman, Mirfat, mamma, men keldim, bu bu. U otajon keldilar, ochadi. Men gapirtirsam, men o'zimni biladi-ku. Keldim. Hech kim yo'q, qo'rqmang, mana turibman. Oching, seni bitta o'zim keldim. Oching, oching, bu qirtish olma. Oy, ashyo ham ochardi. It yo'q, ochmadi. Uyda yo'q, desekin, uyda yo'q. Yo'masa oyna po'ynada nimadir mo'ralab ham qo'ygan bo'lardi, tirchilab qolgan bo'lardi. Uchi kelyapti-da, mana telefonda gaplashyapman, kechqurun masalan. Opa, opa, opa deydi, nima deydi tam. Opa, qarang, kimlardir kelyapti, bir narsalar kelyapti. Mana olib ketib bo'ladi, boshqa bo'ladi, ketinglar, qo'rqib ketaman. Olib tezroq keling. Yana kimlardir bostirib kelyapti, xona yotilib ketibdi-ku. Boshqa qilib, qip titrab yig'lab, lab tashayotdi, demarsiz. Trist. Madin ham o'zini bo'ldi, o'zini bo'ldi. Tez keling, tez keling, kimlar bor, kimlar tanish, erkaklarni olib keling, erkaklarni olib keling deb pichpichpich qilib tashayotdilar mana. To'g'ri, u et mana, men aytaman qayta-qayta, mana kecha o'zingiz ko'ribsiz, men masalangizni ko'ra olmadim, ko'rganimga bir haftacha bo'ldi bolaning ahvolida. O'sha paytda hamma yoq ko'kargan boshqa yo'q, lekin ich sigareta kuyganini ko'rmadim ko'zim bilan. Keyin mana sizlar ko'ribsizlar, kechagi uje kecha sezi soat 1-2 da ko'rdim deyotgan joyiga bolalardan so'rayman, aktyorlardan. Boshqalardan hammasi televizorda chiqqan, ulug'i Qodirov bilan uning ahvolidan bola bor. Vasiyani Tolib Mo'minov deb yashamagan o'g'illari hammasi o'sha tegi. Kirib oldilarga so'radim, "Oke, uke, shunaqasizlar mana hamkasbsizlar, opinglar o'zingizlarni yo'qdi. To'rsingizda o'g'illar bor-ku, ha, bilamiz. Uni Mikki deydilar-da, prichkasi Mikki, Mirfayzan Mikki, Mikki bo'ldi, Mikki Maus bo'ldi. Mikki Mikki xulosa qilganda bo'lsa, Mikki Maus deb. Shunaqa, Mikkini ko'rganimda esasan, ya Mikki nimaga tasvir bo'lib ketdi-yu, boshqa qildi-yu, ashy ishkal bo'lib ketdi-yu, nima bilan nima qilyapti uni? Ana uni ham Sanjar hamma taniydi, hamma taniydi otini Sanjar. Sanjar shu yerda katta bo'lgan. Sanjar, Sanjar o'sha kichkina paytida kinoda ulbini Said Muxtor otasi bo'lgancha uni bitta kinoda epizodlarda o'ynatdi. Undan buni bo'lgan talanti bor edi. Keyin bilmayman, suv xotini artist bo'lsangiz kelmayman dedi, bir balolar dedi, tashlardi. Ikkita kinoda o'ynaganlarga yaxshi bosh rollarni ham o'ynagan. Sanjarda bor talant. Bu hech qanaqa xorosim otir,
judge bo'lib ham, tuxum bo'lib ham o'ynamagan, o'yna olmaydi, bunda talanti yo'q masalan. O'zi ko'zi pul olib pul bo'lib ketyapti, ko'ryapsiz o'zingiz. Ko'rdim, u yolg'on gapirayotgan bilinib turibdi. Gap salg'ib ketyapti, boshqa qo'yapti. Mana men uydaman. Va sharoitim yaxshi deb uylarni ko'rsatib yurdi, boshqa qo'yapti. Mayli, nima bo'lsa ham bor-ku, opa tinchlik bo'lsin, ish qilib, salomat, hammasi yaxshi bo'lsin.